Turfa olamlı barca muhlislarını Instagram'daki ve Telegram'daki resmi kanalımızga teklif etmiz. Obuna bo'ling ve eng kerakli ma'lumotlaru xabarlardan birinchilardan boxabar bo'ling. Manzillarni esa komentariyada qoldiramiz. Assalomu alaykum, qadrdon muxlis. Siz bilan siz bilgan va kutgan kanal Turfa olam. 31 dekabr kuni Ukrainaning Miratvorits agentligini xabar berishiga ko'ra, Rossiya, xususan uning prezidenti Vladimir Putin 5 yanvar kuni Ukraina ustiga butunlay qora chiziq tortishni maqsad qildi. Miratvoritsga bu haqida hech ikkilanmasdan axborot taqdim qilgan Ukraina tashqi razvedkasining rahbari Kirill Budanovga ko'ra, Putin 5 yanvar kuni Ukraina hali tarixda ko'rmagan qo'shin bilan uning ustiga yurish qiladi. Kirill Budanovning o'zini razvedkasiga tayanib aytishiga ko'ra, Putin bir vaqtni o'zida ham Ukrainaga qo'shin tortadi va ham Rossiya ichida navbatdagi safarbarlikni e'lon qiladi. Biroq bu safarga urushga chorlov ilgarigidek qisman emas, yoppasiga amalga oshiriladi. Sababi Putin 5 yanvar kuni boshlajak hujum orqali nafaqat Ukrainani to'liq bosib olmoqchi, balki Ukraina maydonida butunlay g'arb olamini o'ziga tiz cho'ktirmoqchi. Ming afsuski, Kirill Budanovni bildirishiga ko'ra, hozir ayni damda Rossiya bunga qodir. Negaki Ukrainada Rossiyaga qarshi jang qilishga bugun hech bir Yevropa davlati qodir emas. Bularni bariga esa Putinni urushni cho'zgani sabab bo'ldi. Kirill Budanovni xulosasiga ko'ra, Putin urushni bu darajada uzoq davom etishini oldindan juda yaxshi bilgan va shuning uchun ham Putin zaxirasida 100 minglab askar bo'la turib, Rossiyada yana qisman safarbarlik e'lon qilgan. Qisqa qilib aytganda, Yevropa endi haqiqatdan og'ir, shu bilan birga o'ta ayanchli mag'lubiyatga tayyor turmog'i lozim. Endi Sovet Ittifoqini qayta tiklanish haqida Isroildan yangragan qo'rqinchli bayonotga to'xtalamiz. 31 dekabr kuni Moskva shahridan urush boshlangandan so'ng bosh olib chiqib ketgan yahudiylar sinagoglarini bosh ravvini, ya'ni Kohini Pinhas Goldschmidtni Guardian agentligiga aytishiga ko'ra, Rossiya hududidagi barcha yahudiylar zudlik bilan Rossiyani tark etish kerak. Sababi yahudiylar bosh rohibining gaplariga ko'ra, yaqinda Rossiyada tuzum ham, muhit ham tubdan o'zgaradi. Yetmaganday davlatchilik ham yo'q qilinib, Rossiya o'rnida yangi bir ittifoq tashkil qilinadi. Fojiaviy tomoni shundaki, Pinhas Goldschmidtga ko'ra, Putin allaqachon bu rejani amalga oshirish uchun yarim yo'lni bosib o'tdi. Pinhas Goldschmidtni tahlikali bayonotiga ko'ra, Rossiya Federatsiyasini hozirga olib borayotgan barcha xatti-harakatlar va islohotlari birgina yakundan daraklik bermoqda. U ham bo'lsa yangi Sovet Ittifoqini tuzilishi. Negaki Pinhas Goldschmidtni bildirishiga ko'ra, Putin so'nggi oylar ichida aynan Sovet Ittifoqi davrida joriy qilingan qonunlar va taqiqlarni aynan o'zini joriy qildi. Bunga misol sifatida u LGBTni Rossiya hududida keskin qoralanib, jiddiy taqiqqa uchraganini ko'rsatgan. Buni tushunish mumkin. Yahudiylarda LGBT oliy o'rinda turadi, bilmasangiz bilib oling. So'zimizga yaqqol isbot sifatida Isroil shaharlarida LGBT vakillarini butun Yevropadan da ko'pni tashkil qilishini keltirishimiz mumkin. Bunga hayratlanmang. Isroil o'z hududini LGBT vataniga aylantirib bo'ldi va aynan shu boisdan ham ular bilan yonma-yon yashash Falastin ahliga ulkan ulkan qiyinchilik tug'dirmoqda. Endi Rossiyani elchilarini tribunalga topshirilib, sud qilinishi bilan bog'liq kutilmagan xabarga e'tibor qaratamiz. Buni qarangki, Ukrainani Turkiyadagi elchisi Vasiliy Badnar janoblari bormay kelmay, o'zini rossiyalik barcha hamkasblarini yashin tezligida tribunalga insoniyatga qarshi xatti-harakat uchun topshirilib, sud qilinishini talab qilgan. Uning ayblovga ko'ra, nima emish, Rossiyani chet ellardagi barcha elchilari Putinni urush mashinasini g'ildiraklari emish va o'sha g'ildiraklar olib tashlansa, Putinni urush mashinasi yarim yo'lda to'xtab qolarkan. Qisqasi, Ukrainani Turkiyadagi elchisi Vasiliy Badnar Rossiyani boshqa davlatlardagi elchilarini sud qilib ozodlikdan mahrum etish evaziga urushga nuqta qo'ymoqchi. Bu qanchalik to'g'riligini esa faqat va faqat vaqt ko'rsatadi. Voqealar rivojini birgalikda kuzatamiz. Turfa olam bilan qoling, siz kutgan kerakli ma'lumotlar hali oldinda.